Challenge. Hey. Musofir dardini bekitadi, ichiga yutadi, uni ishi og'ir. U sog'inadi, oilani o'ylaydi musofir. Oz qoldi, do'stim, tinchgina sabr qil. Vaqt g'animat, ko'tarilasan bir kuni. Asosiysi bu ko'chadagi ovozlar, osmon bulut, orasidagi qushlar. Sog'intirib mahallamni, ukam, onam, opam, otam, singlim, oilamni, qarindoshlarni. Qaytaman man, по-любому tez kunda. Qaytasan san, ey musofir, o'zga yurtdan. U ko'chalarda uchrab qolmaydi пистач xola. Pitaklar yo'q, baribir mahalla boshqacha. Sog'intirib qo'ydi bu sevgi muhabbatim mani. Asalim, jonim, vatanimdasan-ku san. So'rama qaytishim, vaqti keladi bir kun. Sabr qil, xiyonat qilma, ishonaman. Telefon qilib tur, поезд o'zim man qilaman. Imodan hammalarga.